O'zbekiston Respublikasi eshitib qo'yinglar. Bugungi kunda bizning Termiz shahar hokimimiz Isroil Berish manfaatidan foydalangan holatda, har xil hujjatlar qilgan holatda mana bu nimalarni ishga solib, buni nimalari bor, mana bunday qozilari bor, sudyalari. Bunga yozib beradi. Bu qonunda oladi, bu yerga qo'shadi, xuddi ovqat tayyorlaydi bu. Piyoz oladi, bolgarsk oladi, narsa oladida qonunda alkash-chalkash qilib imijimizda bosti qilib o'zi sotib, o'zi egalikka chiqyapti. Soliqdan ham pul oladi. Ertaga bizni qonimizda mana shunaqa qilib ichadi, bu ichadi. 1 million, 2 million ketadi, 10 kishiga bo'linib, davlatga esa 2,5 million, 1,5 million kassa qilinadi. O'yinda bilmaymanmi? Bitta isbotlab beraman men senga video qilib. Tushundingmi? Bitta qancha joylar turibdi bu yerga, yerlar. Kimlarga to'y bo'lsa ham qonun hamma uchun barobar. Bugungi kunda prezidentimiz 25 yil ichida og'zimiz yopiq edi. Og'zimiz bekir edi. Prezidentimiz bizga o'z erkinimizni, o'z haqqimizni o'zimizga berdi. Men seni qo'ymayman, Isroil Berish. Tushundingmi? Bozor senga sotilishini xohlamayman. Tushundingmi? Bozorda shaffof e'lon qilasan. Men ham ishtirok etaman. Xalq pul beradi menga. Karta qo'yaman. Davlat mana shu xalq bilan birlashib bozorda sotib olamiz biz. Bilsalaringiz, birinchi chiqishimdan keyin ikkinchi chiqishimda mana shu bozorimizda do'kon, savdo do'kon nimalari, nuqtalari yetishmovchiligi va boshqa tadbirkorlik qiziquvchan insonlarimiz bor-u, lekin do'kon yo'qligidan, joy yo'qligidan qiynalishayotgan edi. Shu munosabati bilan bizning bir yirik tadbirkorimiz, ko'zga ko'ringan bir yaxshi insoniylik sifatida ham, mehr-muruvvat sifatida ham bir joyda tanqid qilgan edim. Shu do'kon tushishida shahar hokimi juda ko'p to'sqinliklar qilib, shu tadbirkorimizni do'kon qurishiga yo'l qo'ymagan edi. O'zim ham kelib shaxsan shu yerga do'kon qilaman deganimga hokimiyat mana shu Isroil Berish to'sqinlik qilgan edi. Shu hozirgi kunda shuni gapirganimda ham, tanqid qilganimga ham va o'zlari ham shu tadbirkorimiz harakat qilgandan keyin shu yuqori mutasaddilar va boshqa insonlarimiz inobatga olgan holatda hozirgi kunda shu 64 tami 60 ta do'kon tushdi qo'shimcha bozorimizdan. Mana shu narsani inobatga olganlari va prezidentimizning bugungi kunda qilinayotgan islohotlari va tadbirkorlarga qarayotgan e'tiborlari, insonlarimizni fikri, qiziqish nimalaridan qiziqib, shular narsalarda e'tiborda qoldirmaganlari uchun bugungi kunda men mana shu prezidentimiz o'z lider demokrat nimasini qo'llab-quvvatlagan holatda va boshqalarni ham qo'llab-quvvatlashlaringizni va bugungi kunda biz tadbirkorlar uchun ko'p imkoniyatlar yaratib berganlari uchun oldinda bilasizlar 15% plastik obnalichkasidan juda biz qiynalar edik. Bozor savdoda ko'zimiz 4 bo'lib eshik poylab o'tirar edik. Qo'pol bo'lsa hamki, hozir soliqchilik kelib bizni narsamizni asossiz ravishda oldin buyruq kelar edi. Shuna o'rtib olib ketishar edi. Asossiz ravishda firmalarimizda, yatitlarimizda, oshxonalarimizda kelib tekshir oddiy tadbirkor ham kun ko'rmas edi. Olib ketishar edi. Shuning uchun bizda Surxondaryoda tadbirkorlik faoliyati mana shu yatite xususiy tadbirkor deymizmi, yakka tadbirkorlik deymizmi, MCJ deymizmi, mana shu nimalari juda kam edi. Shu prezidentimiz 5 yil mobaynida ichida mana shunga hozir ko'rsatkichlar oldin shu shahar bo'ylab 500 ta yakka tadbirkorlik bo'lsa, bugungi kunda mana shuning nimasi 10-20 barobarga oshgan holatdan, kamida 1000 dan, milliondan oshib ketyapmiz. Allohga shukr. Yakka tadbirkorlik ham, firmachilik ham hozirgi kunda hech kimni shotini tekshirish yoki maska shou deganda prezidentimiz aytganda maska shou degan narsa bo'lmayapti. Allohga shukr. Allohga shukr hozirgi kunda soliqchilar kelib bizni boshimizni garang qilib, uning kim, nechta ishching, prezidentimiz shunday ishonch berdilarki, adolatli, halol boy bo'lsalaring, bemalol boy bo'linglar. Agar xalq boy bo'lsa, davlat boy bo'ladi degan bu gaplari bejizga emas. Bu gaplarim gapida bir chuqur ma'no bor. Buni shu narsa tadbirkorlarimizga qulaylik bo'ldiki, bugungi kunda bemalol ochiq oydin qancha pul bo'lsa mana oldin aytganimizda biz pullarimizni yoshirar edik. Ozgina shotimizda pul aylanib qolsa, kuzatuvga yoki qizil nimaga belgiga krasniy deyilar edi. O'sha krasniyga tushib qolar edik. Hozirgi kunda bu narsalar yo'q, Allohga shukr. Bugungi kunda kim shotida milliard aylantiradimi, million aylantiradimi, trilliard aylantiradimi? Hech kimning hozirgi kunda ishi yo'q, faqat hokimdan tashqari.
hokimdan, shahar hokimidan tashqari desak ham ajab emas. Shuning kunda hozir bozor remont bo'lyapti, o'zim ham ishlashyapman. Shunda sal ovoz nima bo'lsa uzr, fikrim bo'lindi. Bugungi kunda hammaning diqqatiga bozor sotilyapti. Prezidentimiz shunday bir farmon berdilarki, oldin mana shu bozorlar hokimiyatning balansida turar edi. Mana shu davlat balansidan. Davlat balansida, davlat aktivlarida turar edi. Davlat aktivida turgandan keyin bu yerga qalamushlar ko'p bozorimizda. Ataylab chek pullarini bermasdan, ataylab past bahoda pulni topshiradi, 4 million, 3 million qilib. O pulni ham hech qachon prezidentimizga borib, yo vazirga borib hisob raqamiga tushmaydi. O'sha pul mana shu bozorda kamchiligi uchun va hokimiyatning mana shu nima deydi, hokimiyat subshodmi bir narsani balo ko'rmi, shu shotiga borib tushadi va shaharning obodonlashtirish va shaharning kamchiliklari uchun u pul yo'naltirilar edi. Bugungi kunda shu bozorimizda ataylab arzon narxda, arzon past bahoda ko'p tadbirkorlarimizni joy bermasdan o'zlari sotib olyapti. Iltimos, videomni kengroq tarqatinglar. Prezidentimiz, sizga mana shu nimangizni juda to'g'ri ishlab, o'ylab topdingiz. Davlat mulkchiligini sotib, undan ko'ra bir tadbirkorga berib, tadbirkor soliq to'lasin. Undan ko'ra tadbirkor qancha tadbirkorga joy berib, qancha davlatga soliq tushum tushadi. Tadbirkor ham boy bo'ladi, davlat ham boy bo'ladi deb bejiz bu qarorni chiqarmadingiz. To'g'ri qaror chiqardingiz. Davlat mulkchiligidan faqatgina amaldorlar foyda ko'rar edi, atak budjet foyda ko'rmas edi. To'g'risi, quruq. Buni sotuvga qo'yib to'g'ri qildingiz, lekin bu sotuv adolatli va ishonchli bo'lyaptimi? Yo'q. Ataylab bozorlaringizda davlat mulkini, ya'ni siz rahbarlik qilayotgan davlatning mulklarini sizga qarashli bo'lgan, siz rahbarlik qilgan, sizning mulkingiz, shu narsaga boxabar bo'lib qolinglar. Davlat mulkini arzon sotilyapti. Bugungi kunda mana bozorimizda Isroil Borich bilan G'ayrat Elamonov Yashil dunyo bozori, Termiz shahardagi Yashil dunyo bozorini bular shunday hujjat qilyaptiki, shu narsani aytaman, Isroil Borich yuqori mutasaddilar auksionga qo'yilsin. Auksion ham hakkerlar ishtirok etadi. Bizga o'xshaganlar kira olmaydi. Agar bizga o'xshaydigan yo bironta tadbirkor kirsa, shartda telefon keladi, chiq bu yoqdan, o'yindan. Bu o'yin bizniki deydi. Bunaqa o'yinlarni biz ko'rib yuribmiz. Isroil Borich, bozorda men sotib olaman. Men sotib olaman. Pulim bor, men ham qatnashaman. Balki pulim yetar, balki pulim yetmas. Qo'shadi, odamlar qo'shadi, xalqdan homiylar bor, topaman. Alisher Usmonovdan so'rayman, prezidentimizdan so'rayman, nimadan so'rayman, Abdulla Oripovdan so'rayman, vazirdan topiladi. Sen g'am yema, bitta sen sotib olasan degani emas. Yuqori mutasaddilar shaffof bo'lishini xohlayman. Davlat mulkchiligi bozor sotilar ekan, men amaldorlar sotib olishiga qarshiman men. Men amaldor sotib olib ertaga tadbirkorni qonuni ichib, ham soliqqa to'laysan, ham uni qissasini bo'y qilasan. U yana xotini zitagitan amasiga o'xshab yeb, yotib o'tiradi. Biz uni pul bilan ta'minlaymizmi? Tadbirkor sotib olsin, tadbirkorni tadbirkor tushunadi. Tadbirkorni tadbirkor bir dardini biladi. Yo'qligida ham, borligida ham tadbirkorlar xizmat qilgan. Men amaldor sotib olishiga qarshiman. Qarshiman men. Men mitinglar uyushtiraman. Bozorda sotuvga qo'yapsanlar, imijimizda bozor qummani Yusuf Shapoat ismli taxallus bilan mashhur Isroil Borichning yugurdagi eng ishonchli, qayerda gul bormi, qayerda kim kaziyolik, kim Isroilda gapiryaptimi, kim nima bo'lyaptimi, shuni hamma narsani sotkasini yetishtiradigan va jinoiy dokumentlarni tayyorlaydigan shaxs mana shu. Bozorda foydasi juda katta. Prezidentimiz, ogoh bo'ling. Vazirlikda sizga sotqin bor. O'sha sotqinlar mana shuni hujjatini, Isroil Borich qilgan hujjatlarni bular o'tkazib bermoqchi bo'lyapti. Bular iloj boricha auksionga qo'ymasdan o'zlari bosti qilib sotib olmoqchi bo'lyapti. Mulkingizni arzon sotib olishga yo'l qo'ymaymiz. Yo'l qo'ymang. Bu pul, tushayotgan pul sizni borib hisob raqamingizga tushmaydi prezidentimizning. Bu pullar mana shu yurtimizning, Surxondaryo viloyatining shahri chiroyi uchun, go'zalligi uchun, kam ko'z, beva, bechora uchun yo'naltiryapsiz. Lekin bu narsani bular inobatga olyaptimi? Sizning mana bu chiqargan farmoningizdan foydalangan holatda o'zlari mulkingizga ega chiqib o'zlari sotib olyapti. Shaffoflik yo'q. Isroil Borich, qo'ymayman seni men. Tushundingmi?
bozorda sotar ekansan, bosti qilib sotishingga yo'l qo'ymayman. Ochiq oydin auksionga qo'yasan, e'lon berasan. Men bozorda o'zimni 7 milliardga baholayotgan ekansan. Nima uncha kam baholayapsan 7 milliardga? Nima uchun ataylab joy bermayapsan odamlarga? Ataylab tadbirkor bozor degandan keyin tadbirkorni joylashtirib bozor bo'ladi-da. Bu senga nima muzeymidiki chiroyli bo'lsin deysan. Bozor bo'lgandan keyin tadbirkorni sig'ishtirish kerak. Faqatgina nima pajarni xod narsasini inobatga olgan holatda o'zingga kerak bo'lganda yashil dunyoni pajarni xoti qolmadi. It o'tiradigan joy qolmadi, qariyalar o'tiradigan joy qolmadi. Hamma joyni sotib, do'kon qilib 240 million qissanga ketdi. Ko'zim bilan ko'rdim, isbotlab ham beraman senga. Tuhmat dema sen. Kel, hisob raqamingni tekshiramiz. Qani quruvchiga o'tkazganmisan, yo'qmisan? Quruvchining kamida o'ziga kamida necha milliard qarzing bor. Bugungi kunda quruvchi ham balesaga yotibdi, yuragi kasal bo'lib, pulini bermay yuribsan. Butun do'kon qolmadi, rasta qolmadi, hammasini sotding. Qani pullar? Qani? Men bugungi kunda bu yerda reklama qilib, kelinglar, tadbirkorlar pullaringni sotib oldik deylaring desam, ular menga savol berishyaptiki, kamchiligi kim to'g'rilab beradi deyapti. Kamchilik. Qani buni konsineri deyapti. Qani buni yo'li deyapti. Hamma joyimizni chuqur qazib, musurka qilib yotibdi deydi. Hamma joyimizni qilib berdi endi. Pulni olding, sotding, nima qilgan bo'lsang qilding. Hech bo'lmasa endi ochib ber. O'zi 2020-yil martda ochilishi kerak edi. Sen tonish bilish qilib qurilish vazirligidan 2021-yilga cho'zding. Tonish bilishlikchilik bilan orqangda kimlik borligini ham yaxshi bilaman. Odamlar tushunib olgan o'sha. Nima haqqing bor? Odamlar pulga sotib olgan 3 yildan beri pulini abrot qilib yuribsan. 3 yildan beri dodini aytishni bilmaysan, qo'rqitasanki ularni do'koningni tortib olaman deb. Qachongacha bu o'yining davom etadi? Bugungi kunda endi bozorni sotib olib, menga balo bo'lmoqchimisan sen hali? Men amaldor olishiga qarshiman men. Tadbirkor olsin, kim olsa ham olsin, lekin bozor narxida sotib olsin. Prezidentimiz aytayapti, yerlarimiz, narsamiz bozor bahosida sotilsin deyapti. Bu pullar borib, prezidentimizning kuyovini yoki qizini hisob raqamiga tushayotgani yo'q. Bu pullar bizning Surxondaryo o'lkasining mana shu kamchiligi, yo'li uchun, sveti uchun 25 yil mobaynida bo'lmagan muammolar uchun nima yo'naltirilyapti bu pullar. Bu pullar mana shu yerlarimiz nima uchun sotilyapti? Bozor bahosida sot desa, senlar it bormas, kuchuk bormas joy deb auksionga qo'yasan, boshqa yo'llarda, yerlarda esa yog'liqqina yerlarda to'g'ridan to'g'ri sotding. Mana bu yerda tanqid qilgan edim. Bu yerda olib sotarlik qilding, birovga sotding. Mana isboti senga. Qo'ymayman seni Isroil Borich. Bugungi kunda mana menga mulk qarori berding. Lekin yana o'yin qilyapsanki, kelajakda pul berilmaydi, yer bermaydi deb farmoyishga yozibsan. Qayeringga qarab, qonunga qarab yozib beryapsan. Kim chiqardi bu qarorni? Sen kim bo'psanki menga unaqa qaror yozib berasan, farmoyish? Ustingdan yozib beraman, murojaat qilaman davlat xavfsizlik xizmati prokuraturaga. Kim bunga vakolat berdi? Kimni bu nimasi? Orqasida turgan erkatoyi bu. Kimni erkatoyi bo'lsa ham qonun hamma uchun barobar. Bugungi kunda prezidentimiz 25 yil ichida og'zimiz yopiq edi. Og'zimiz bekir edi. Prezidentimiz bizga o'z erkinimizni, o'z haqqimizni o'zimizga berdi. Men seni qo'ymayman Isroil Borich. Tushundingmi? Bozor senga sotilishini xohlamayman. Tushundingmi? Bozorda shaffof e'lon qilasan. Men ham ishtirok etaman. Xalq pul beradi menga. Karta qo'yaman. Davlat mana shu xalq bilan birlashib bozorda sotib olamiz biz. Sen o'zingni sotib olib, gumashtalaring bilan kerak emas bizga. Bizga amaldor emas. Sen bizni sardorimizsan. Sen qanday sardorsan? Sen hokimsan. Sen shu shaharning sardorisan. Shu qabilaning bosh sardorisan. Sen sardor bo'lib o'zingni moliyalashtiryapsanmi? Sen moliyalashtirishmas. Shaffof olib chiqishing kerak bozordan. Tushundingmi? Qatnashsin, Toshkentdagilar qatnashsin, Samarqand qatnashsin, butun viloyat, tuman, shaharlar qatnashsin. Olsin, hurmatli tadbirkorlar, ishbilarmonlar, bozor bo'lgandan keyin doim daromad beradi, savdo beradi. 25 yil, mana 30 yil ichidan beri shu bozor hali biron marta davlatga foyda bermadi. Chunki bu yerda kalamushlarni yeb bermas edi. Hammasini qissasiga 1 million, 2 million ketadi. 10 kishiga bo'linib, davlatga esa 2,5 million, 1,5 million kassa qilinadi. O'yinni bilmaymanmi? Bitta isbotlab beraman men senga video qilib. Tushundingmi? Bitta qancha joylar turibdi bu yerga, yerlar, bo'sh yerlar. Kelajakda sizdan arzon olib bozorda bular o'zlari do'kon qurib, shu pulni o'ziga
bular sotib olgan pulni chiqaradi. Keyin mana bu yerga tadbirkorga havosidan ham pul oladi, yeridan ham pul oladi, soliqdan ham pul oladi. Ertaga bizni qonimizda mana shunaqa qilib ichadi-da, bu ichadi. Olmaysan, qo'ymayman. Shaffofligini ta'minlash maqsadida amaldor sotib olishiga yo'l qo'ymayman. Olsin, tadbirkor olsin. Tadbirkorni tadbirkor tushunadi. Senga o'xshagan amaldor kerak emas. Butun xalq, butun O'zbekiston Respublikasi eshitib qo'yinglar. Bugungi kunda bizning Termiz shahar hokimimiz Isroil Birich manfaatidan foydalangan holatda, har xil hujjatlar qilgan holatda mana bu nimalarni ishga solib, buni nimalari bor, mana bunday qozilari bor, sudyalari. Bunga yozib beradi. Bu qonunda oladi, bu yerga qo'shadi. Xuddi ovqat tayyorlaydi bu. Piyoz oladi, bolgarsk oladi, narsa oladi-da, qonunda alkash-chalkash qilib, imijimizda bosti qilib, o'zi sotib, o'zi egalikka chiqyapti. Shuni bilinglar, O'zbekiston Respublikasi, butun xalqi va prezidentimiz sizdan boshqa men odamlarga to'g'risi ishonchim qolmadi. Faqat eshitadi, qo'lidan bir yordam kelmaydi. Bor. Tegishli tashkilot bor, kam bo'lmasin, yordam beradi, bermaydi emas. Mana tushungan holatda viloyat hokimi ham mana shu mulk qarorini olishga To'ra Bobolov yordam berdilar. Lekin To'ra Bobolov shu narsadan bozor sotilayotganda xabaringiz bormi sizda ham? Xabardor bo'ling, buni yo'lini oling. Bizda tadbirkor ko'p. Men o'zim olaman, men davlatga nima qilaman-da, qimmatroq olaman. Shaffof olaman, bozor narxida sotib olaman. Kerak emas, mayli qo'shadi, homiylar beradi. Sotuvga qo'yaman, e'lon bersam xalqimiz mehribon, alhamdulillah, O'zbekiston ahli musulmonki, alhamdulillah, hammasi qarashadi. Shu videomni kengroq tarqatishlaring uchun prezidentimiz iltimos sizdan bu narsani davlat xavfsizlik xizmati nazoratga olishlaringni iltimos qilib qolaman. Bozor sotilyapti, mulkchilik, bu endi yerimiz sotib, yeb, tugatib bitirdi. Endi mulklarga yopishyapti bular. Buni oldini olish kerak. Buni shaffofligini ta'minlash mana shu fuqarolarning qo'lida. Har bir inson chiqsin. Men ham miting qilaman endi. Miting qilib qarshiman men. Amaldorlar sotib olishga bozorga qarshiman. Imijimizda sota olmaysan Isroil Birich. Sen tonish bilish qilib hozir vazirlikdan o'sha dokumentlar tayyorlab berding, borib o'tkazib kelyapsan. Hey vazirlik, xiyonat qilmasin. Kim bo'lsang ham, qaysi lavozimda ishlasang ham xiyonat qilmasin. Bugungi kungi prezidentimiz qilayotgan islohotlari, shuncha qilayotgan xatti-harakatlari fuqarolar uchun, tadbirkorlar uchun qilayotgan xatti-harakatlarga xiyonat qilma. Bu dunyoda ham, u dunyoda ham Alloh oldida javob berasan. Tushundingmi? Qo'ymayman men seni. Hurmatli nimalarimiz, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yana videolar chiqaraveraman nasib bo'lsa. Mana dedilar.